بسم الله الرحمن الرحيم. الكتاب الثاني من الدروس النحوية. دروس النحوية كتاب دان ikinci قسم. فيلنين ماضي مزاري وأمرجة بولنشة. الكلام على الفعل. فعل استدى جاب. تقسيم الفعل إلى ماض ومضارع وأمر. فعلني ماضي مزاري وأمرجة بولنشة. ينقسم الفعل إلى ماض ومضارع وأمر. فعل ماضي مزاري وأمرجة بولنادة. فالماضي ما يدل على حدوث شيء في زمن مضى قبل التكلم مثل كتب. بس ماضي جبرشتن أولدن أتكن زمان ده برار نرسانين حاصل بولشيجة دلالت قلاده. Masalan, yozdi. Wal mudari'u ma yadullu ala huduthi shay'in fi zamani takallumi aw ba'dahu mithlu yaktubu. Muzari gapirayotgan paytda yoki undan keyin biror narsaning hosil bo'lishiga dalolat qiladi. Masalan, yozyapti yoki yozadi. Wala budda an yakuna mabdu'an bi hamzatin aw nunin aw ya'in aw ta'in. Lozim bo'ladi boshlangan bo'lmoqligi hamza bilan yoki nun yoki yo yoki ta bilan. Mana bu yerda ikkita av bo'lib ketib qopti, bittasi xato hisoblanadi. Ruchkamiz bormikin? Ruchka bilan qizilga olib qo'yamiz. Ana. Va tusamma hazihi al-ahrufu بأحرف المضارعة و بو خرفلر مزارعة خرفلر دب نام لنده. والأمر ما يطلب به حصول شيء بعد زمن التكلم مثل أكتب. Amr u bilan gapirish zamonidan keyin biror narsaning hosil bo'lishi talab qilinadi. Masalan, yoz. Amsilatun lil madi. Moziga misollar. Mozini hafiza yodladi, fahima fahimladi, zahaba ketdi, bordi, safara safar qildi, taallama o'rgandi, tafaxara faxrlandi, ashraqa chiqdi, g'ariba botdi, kallama so'zladi, i'tadala mutadil bo'ldi, istakhraja chiqishni talab qildi, itma'anna xotirjam bo'ldi. Lil mudari'i muzoriga misollar. Ahfazu yodlayman, nafhamu fahmlaymiz, yazhabu ketyapti, boryapti, tusafiru safar qilasan, ata'allamu o'rganaman, natafaxaru faxrlanaman, yushriqu chiqyapti,
to'g'ri bu botyapti. Mana shu yerda ham demak, shadda belgisi, tashdid belgisi xato tushib qolgan. Kerak emas. Ukallimu gapiryapman. Na'tadilu mutadil bo'lamiz. Yastahriju chiqishni talab qiladi. Tatma inna xotirjam bo'lasan. Lil amri amrga misol. Ihfaz yodla, ifham fahamla, izhab bor, safir safar qil, ta'allam o'rgan, tafaxor faxrlan, ashroqa chiqdi quyoshga nisbatan. Demak, bu yerda yana tashdid qo'yilibdi. Demak, g'arraba fe'lidan ekan. Botdi, ya'ni g'arrib bo'ladi bu yerda agar tashdidli bo'ladigan bo'lsa. Kallim so'zla, i'tadil mu'tadil bo'l, istahrij chiqishni talab qil, itma inna xotirjam bo'l kabi. Tamrinun sani, ikkinchi mashq. Istahrij hozir استخرج الأفعال الماضية والمضارعة والأمرية التي في هذه الحكاية واكتب كل نوع على حدته. چقرب أولغن ماضي فيلارنا ومزارينا وأمرنا بو حكاية دا بولغن وخربر ترن علاقدا يازغن. دخله على عمر بن عبد العزيز في أول ولايته وفود المهنئين من كل جهة. كرد عمر بن عبد العزيز والي لجنين أولدا بشقرونين أولدا تبرك لوچ إلچلار حار طرفتن. فتقدم من وفد الهجازيين للكلام غلام صغير لم تبلغ سنه 11 سنة. oldinga chiqdi hijozlik elchilardan gapirish uchun kichik bola, uning yoshi 11 ga ham yetmagandi. فقال له عمر عمر unga dedi ارجع انت وليتقدم من هو اسن منك. سين قيدغن سندن كورا ياشي اولوغراغ чиқсин учун. فقال الغلام шунда бола dedi ايد الله امير المؤمنين. الله mu'minlarning amirini qo'llab-quvvatlasin. Al-mar'u bi asgharayhi qalbihi va lisanihi. Kishi ikkita narsasi bilandir. Qalbi va tili. Fa iza manaha Allohu al-'abda lisanan lafizan va qalban hafizan faqad istahaqqal kalama. Agar bersa Alloh bandasiga so'zlovchi til, saqlovchi qalb, shunda darhaqiqat haqiqatdan ham so'zlashga mustahiq bo'ladi, haqli bo'ladi. Walau annal amra ya amiral mu'minina bisinni lakana fil ummati من هو أحق منك بمجلسك هذا. اگر البته ايش اي مومنلرنين اميره ياش بلن بولسيده امتا
sizdan ko'ra haqliroq bu o'rningizda kishi bor edi. Fata'ajjaba Umaru min kalamihi. Umar uning gapidan ta'jublandi va anshada va she'r aytdi. Ta'allam falaysal mar'u yuladu a'liman. Ilm o'rgan kishi olim bo'lib tug'ilmaydi. Walaysa akhu ilmin kama huwa jahilu. Ilm egasi johil kabi bo'lmaydi. Wa inna kabiral qawmi la ilma indahu. Albatta qavmning kattasida ilm bo'lmasa, sagirun idhal tafat alayhi almahafilu. Kichigidir agar uni majlislar o'rab olsa. E'tiboringiz uchun rahmat.